kabutar masalı. Podshoning qafasiga tushib qolgan bir kabutar payt poylab qafasdan qochib ozod bo'ladi. Kabutar uzoq vaqt uchib o'z uyini qidiradi. Boshqalar uni o'z uylariga chaqirsalar ham, u o'z uyini izlaydi va vayronaga aylangan uyini topadi. Bu vayrona kabutarga podshoning oltin qafasidan ko'ra 1000 marta yuksak, chunki u endi qafasda emas, balki ozod yashar edi. Navoiy buni shunday ifodalaydi: Eshitdimki bir toiri noma bar, bitik zimniyda sharqiy xangoma bar. Sabukpar kabutar ki har bir quloch, ki parron ochib tayhilib bir yig'och. Topib erdi bir shoh qaydida band, yetib erdi bolu pariga gazand. Falak gardishi aylabon zulmuzur, necha yil ani aylabon xona gur. Chu zindonidan qochdi ul binavo, nishotu farah birla tutdi havo. Singib ko'kka har sori chun boqdi ul, o'zining diyori sori tutdi yo'l. Qilib say ila tayri farxunda pay, necha kunchalik yo'lni bir damda tay. Vali zulmi davron solib inqilob, qilib erdi ul bulg'on uyini xarob. Kabutar yetishgach uyin topmadi, valekin uchardin qanot yopmadi. Basi el bo'lib tom uza donarez, uchurib kabutar birur erdi xez. Bular sori hech aylamay iltifot, urar erdi o'z tomin istab qanot. Basi davr urib ehtiyot aylabon, buzuq uzra qundi nishot aylabon. Ki ma'nus irur garchi vayronadur, netay shoh qasrin ki begonadur. Irur qushqa xushroq chu boqsang ayon, murassa qafasdin tikan oshyon.